O'zbekistonga safar qilgan Rossiya bosh vaziri mamlakatimizda ishlab chiqariladigan dronlar yer uchastkalarini bo'lib-bo'lab to'lash uchun ruxsat va yarim yildan buyon maosh bermayotgan Inter Engineering kompaniyasi. Assalomu alaykum. Mamlakatimizda kun davomida yuz bergan va kunuzda yoritilgan muhim voqea hodisalar tafsilotiga to'xtalamiz. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 10 sentyabr kuni Rossiya Federatsiyasi hukumati raisi Mixail Mishustin boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Muzokaralar davomida O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida ko'p qirrali hamkorlik, keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Tovar ayirboshlash sur'atini saqlab qolish, sanoat, energetika, qishloq xo'jaligi, transport va iqtisodiyotning boshqa ustuvor sohalari hamkorlik loyihalarini qo'llab-quvvatlash hamda jadallashtirish bo'yicha muvofiqlashtirilgan chora-tadbirlar ko'rish zarurligi ta'kidlandi. Davlat rahbari hududlar darajasida amaliy hamkorlikni yanada kuchaytirish, jadal madaniy gumanitar almashinuvni davom ettirish, migratsiya sohasida samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish muhim ekanini qayd etdi. O'zbekistonga safar qilgan Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin, Rossiya O'zbekistonda yuqori texnologiyali polimer ishlab chiqarishni tashkil etish, uchuvchisiz uchadigan fuqarolik dronlari tizimlari va ularning butlovchi qismlarini ishlab chiqarish niyatida ekanini bildirgan. Bu Toshkentda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov va uning rossiyalik hamkasbi Mixail Mishustin raisligidagi yig'ilishda qayd etilgan. Yig'ilishda so'nggi 7 yilda O'zbekiston va Rossiya o'rtasida tovar ayirboshlash hajmi 2,5 barobarga ko'paygani, joriy yilning 7 oyida esa tovar ayirboshlash hajmi yana 30%ga oshgani qayd etilgan. Majlisda ikki davlat rahbarlari hukumatlar zimmasiga o'zaro tovar ayirboshlash hajmini yaqin yillarda 30 milliard dollargacha yetkazish vazifasi qo'yilgani, bunga erishish uchun hamkorlik loyihalarini ishchil amalga oshirish hamda import o'rnini bosish bo'yicha aniq qo'shma chora-tadbirlarni amalga oshirish lozimligini ta'kidlagan. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini mulk huquqi yoki ijara huquqi asosida, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini esa ijara huquqi asosida sotib olish qiymatini har oyda teng ulushlarda, qoldiq summaga Markaziy bankning asosiy stavkasida foiz hisoblangan holda bo'lib-bo'lib to'lashga ruxsat beriladi. Bu tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirishda yer resurslarining investitsiyaviy imkoniyatlaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonida qayd etilgan. Farmonga ko'ra, Toshkent, Nukus shaharlari va viloyatlar markazlarida 3 yil davomida kamida 35% miqdorda dastlabki to'lovni 15 ish kunida amalga oshirish sharti bilan, boshqa aholi punktlarida 5 yil davomida, 4-chi va 5-chi toifalardagi tumanlarda esa 10 yil davomida kamida 15% miqdorida dastlabki to'lovni 15 ish kunida amalga oshirish sharti bilan yer uchastkalari xarid qilishga ruxsat beriladi. Shuningdek, barcha turdagi yer uchastkalarining qiymati 15 ish kunida to'liq to'langan taqdirda jami summaga nisbatan 20% chegirma beriladi. Joylardagi hokimliklarga sanoat zonalari, aholi punktlari hududlarining qismlari, xususan yangi barpo etiladigan ko'p kvartirali va yakka tartibdagi uy-joy massivlari, savdo va xizmat ko'rsatish majmualari hududlarini shaharsozlik jihatidan rejalashtirish ishlariga belgilangan shartlarga muvofiq loyiha tashkilotlarini eng yaxshi takliflarni tanlash asosida jalb qilish huquqi beriladi. Kunuzga murojaat qilgan Inter Engineering kompaniyasining ofis xodimlari bahor oylaridan beri maosh olishmayotganini bildirishdi. Ular Boysundagi konda yuz bergan avariya oqibatini yumshatish ishlari oyliklarning yanada kechikishiga sabab bo'lishidan xavotirda. Mehnat kodeksiga ko'ra xodimlarga kamida har yarim oyda bir marta ish haqqi to'lanishi kerak. Sentyabrda ofis ishchilariga oylik ish haqqi to'lashmayotganiga 6 oy bo'ldi. Hech kimning bular bilan ishi yo'q, hech kimning bularga tishi o'tmaydi, deyiladi murojaatda. Boysundagi konda ro'y bergan avariya oqibatini yumshatish harakatlari sabab oyliklar yana kechiktirilishi mumkin. 1 sentyabr kuni texnogen ofat ro'y berib, atmosferaga vodorod sulfid gazi tarqagan Mustaqillikning 25 yilligi koni loyihasida Eriel va Inter Engineering kompaniyalari pudratchi sifatida qatnashmoqda. Konni o'zlashtirish bo'yicha bosh pudratchi esa Eriel kompaniyasi. Gazni qayta ishlash zavodi,
infratuzilma obyektlari, gazni yig'ish, tayyorlash va yetkazib berish tizimini loyihalashtirish, uskunalarni yetkazib berish va qurish ishlari esa tayyor holda topshirish sharti bilan Inter Engineering kompaniyasiga yuklatilgan. Murojaatda Inter Engineering'ning ofis xodimlari aprel oyidan beri oyliksiz ishlayotgani, nima sababdan oylik berilmayotgani haqidagi savollarga rahbarlar javob bermayotgani, shunchaki pul yo'q deyish bilan kifoyalanayotgani, bir qator xodimlar esa ishdan bo'shayotgani aytilgan. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz aynan shulardan iborat edi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.